Zo'r bilaguzuk ekan. Ushlab tur, hozir qaytaman. Nima? Xavotirlanma, hammasi yaxshi bo'ladi. Voy, kechirasiz. Ortga qayt. Nima bo'ldi? Teo qani? Sen bilan emasmidi? Jim. Nima gap? U g'oyib bo'ldi. U g'oyib bo'ldi. Yo'qoldi. Nega yo'qoladi? Qayerga yo'qoladi? Tinchlan. Ha, to'g'ri. U meni o'g'limda. Hozir tinchlanaman. Begonalar. Ha? O'g'lingiz qo'lga tushdi, hammasini aytib berdi. Siz kelajakdansiz, to'g'rimi? Yo'q, hammasi safsata. Giyohvand modda ta'sirida. O'g'lim qani? Qayerda? Tinchlaning oyi, bu menman. Teoman. Teoman, Temirchi. Teoman, Temirchi. Teo. Teo, to'xta. Bu meni qobiliyatim. Shaxsiyatni o'g'irlash zo'rmi? Hech ham unday emas. Boshqa unday qilma.